Qozog'iston ostun ustun bo'lyapti. Nazarboyevning xavfsizlikka mas'ul jiyani esa ta'tilda. Qozog'istonda birinchi prezident Elboshi Nursulton Nazarboyevning jiyani, Milliy xavfsizlik qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Samad Abishning qayerdaligi bilan bog'liq savol borgan sari dolzarb bo'lib bormoqda. Qozog'istonda namoyishlar avjiga chiqqanida Orda KZ nashri bilan Samad Abish yo'q bo'lib qolgani, u lavozimidan ozod qilinib, hibsdaligi haqida xabar tarqatgandi. Oradan ko'p o'tmay MHQ Samad Abish hibslangani haqida bayonotlarini rad etib, u faoliyatini davom ettirayotganini bildirdi. Ayni kunlarda esa MHQ yana bir bayonot bilan chiqdi. Unda qayd etilishicha Samad Abish mehnat ta'tiliga chiqqan. Kelayotgan so'rovlar munosabat bilan Samad Abish Qozog'iston Respublikasi Milliy xavfsizlik qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari lavozimida faoliyat yuritishini ma'lum qilamiz. Hozirda u yillik ta'tilda deyiladi MHQ rasmiy saytida berilgan axborotda. Prezident bozorlarda narxlar barqarorligini ta'minlash bo'yicha topshiriq berdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mas'ul mansabdorlarga bozorlar to'qligi va narx navo barqarorligini ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berdi. Bu haqda Prezident Xavfsizlik kengashining kecha 13 yanvar kuni o'tkazilgan kengaytirilgan yig'ilishida gapirgan. Unga ko'ra, yig'ilishda davlat rahbari aholi murojaatlarini ijobiy hal etish, joylarda ijtimoiy muhandislik va kommunikatsiya infratuzilmasini yaxshilash, bozorlar to'qligi va narx navo barqarorligini ta'minlash bo'yicha topshiriqlar bergan. Xalqimizning xavfsizligini, tinchligi va osoyishtaligini saqlash bugun ham, kelajakda ham eng ustuvor vazifamiz bo'lib qoladi. Chunki faqatgina tinchlik, osoyishtalik mamlakatimizning har tomonlama rivojlanishining asosiy kafolatidir. Yangi 2022 yil hamma sohada, jumladan qurolli kuchlar tizimida ham hal qiluvchi yil bo'lishi shart, deydi prezident. Islom Karimovga suiqasdni amalga oshirgan shaxs qo'lga olindi. Toshkentdagi 16 fevral portlashlarida ishtirok etgan 55 yoshli shaxs ushlandi. Bu haqda Davlat xavfsizlik xizmati ma'lum qildi. O'zbekiston hududida terroristik jinoyatlarni sodir etganligi uchun 23 yildan buyon qidiruvda bo'lgan O.S. xorijda ushlanib, O'zbekistonga olib kelindi, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, 1967 yil Toshkent viloyatida tug'ilgan O.S. 1998 yilda Chechenistonda jangovar tayyorgarlikdan o'tib, 1999 yilning 16 fevral kuni Toshkent shahrida amalga oshirilgan qo'poruvchilik harakatlarida ishtirok etgan va o'sha yilning mart oyida aylanma yo'llar orqali xorijga chiqib ketgan. Shuningdek, O.S. Yordaniyalik Amir Xattob tomonidan Chechenistonda tashkil etilgan jangarilarni tayyorlash lagerlariga Turkiston Islom harakati xalqaro terroristik tashkilotining O'zbekistondan bo'lgan a'zolarini jo'natish bilan ham shug'ullangan. O.S. 2001 yilning noyabr oyida boshqa shaxsning nomiga rasmiylashtirilgan soxta hujjatlar asosida MDH a'zo davlatlardan birining fuqaroligini olib, o'sha mamlakat hududida yashirinib yurgan. Xabarga ko'ra, O'zbekiston Davlat xavfsizlik xizmatining chet el maxsus xizmatlari bilan hamkorlikda olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida O.S. hibsga olingan. Hozirda unga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida tergov harakatlari olib borilmoqda.